Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Xudo xolasa keyingi zakaslarimiz ham unnat bo'ldik. Bu yerga xudo xolasa ponna eshik romlarini qilib berdik. Ukalarimiz patologlarni qilib berdi. Mana patolog tunuka poni bor, ichkarida MDF bor. Bemalol murojaat qila olasizlar. Bularda ham nomeri bor, beramiz. O'zimiz ukaxonlar Bulovoshida usta Orifjon degan bolaning nomerlari bor, beramiz. Xudo xolasa inshaalloh. Biz mana eshiklarni qilib topshirdik. Klientimiz rayga qarab Klientimiz shunaqani oladi. Oshig'ini, zamog'ini qora qilib bering dedi. Qora qilib berdik. O'ta chiroyli chiqdi. Bu yerda 2 xanat tashqariga ochiladigan bo'ldi eshiklarni. Romimiz bitta rom, 4 dona eshik qo'yib berdik. Eshiklarimiz xudo xolasa o'ta go'zal, magnetli zamok. Mana zamog'ini ko'rasizlar, magnit. O'zi tortib oladi, qo'ysa chiroyli qilib olib kelib o'rnatib berdik. Klientlarimiz rayiga qaradi. Bu yerda bitta eshik, bir dona rom, bitta. Bir qanat 3 ta, bitta 2 qanat. Puliga keladigan bo'lsa, bularimiz puli kvadrati 1.500.000 so'mdan vodiy bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. Kvadrati 750 mingdan boshlanadi, har xillari bor. Bu ashichi qimmatrog'i. Ishlari xudo xolasa juda mustahkam, zo'r, zamonlari, oshiq-moshiqlari buni o'zi tushunadi. O'zini buni klientda har dori bor. O'ta chiroyli chiqdi. Mana klientlarimiz shuni xohlab qilib bering dedi, qilib berdik. Videomizda yangi bo'lganlar bitta podpiska, like bosib qo'yamiz. Videomiz keyinroq tarqalish uchun. Bu o'zimizning manzil Andijon Buloqboshining Netprom yeri degan yeriga olib kelib o'rnatdik. Xudo xolasa ishlarimiz juda chiroyli, juda zo'r chiqdi. Oldindan hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etib turinglar.